35 yil davomida umumta'lim maktabida o'qituvchi sifatida faoliyat yuritgan Andijon viloyati Jalaquduq tumanida istiqomat qiluvchi qahramonimiz bilan suhbatlashamiz bugun. U ham o'tgan yillar davomida oyoq og'rig'i bilan bezovdalangan va nut va biologik faol qo'shimchasi yaxshi yordamchi bo'la oldi, deyapti. Haqiqatdan ham bu rostmi, yo'qmi degan savolga javob topish maqsadida uning o'zi bilan suhbatlashamiz. Mana shu o'ng oyog'im artroz diagnozi bilan 19-yildan beri og'ridi. Suyuqligi kamaydi deganda suyuqlik quydirdim. Xo'p, tuzi bor deganda tuzlarga qarshi dori-darmonlar oldim. Shu 5-6 oydan keyin qaytarildi. 3-bor davolanishda gormon olib qo'yib, boshqa semirib ketdim. O'ng oyog'im oqsog'lanib, 1-daraja 19-yil, 20-yilda 2-daraja artroz. Vaholanki o'tgan yilda 3-darajali artroz bo'lib qoldi. Men nutvadan keyin to'liq yaxshi bo'ldim-da. 3 oy davomida men o'zim juda yaxshi his qildim, oyog'im yaxshi bo'ldi. Kecha Alijon zamzam diagnostikasida o'zi rentgen qildiruvdi. Xuddi o'zini kasali tuzalgandek suyunib ketdi. Oppa, birinchi stepenga tushib qopti deb o'zi olib kelib ko'rsatib, juda ham suyunib ketdi, aytaman. Bizni dardimizga u bola shunchalik suyunib ketyapti. Men eshitib turibman rengaxonada o'tirib. Bugungi suhbatdoshimiz Andijon viloyati Jalaquduq tumani Oyim qishlog'idan Sohibaxon Xolmatova. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ramazon muborak bo'lsin. Rahmat sizga ham. 35 yil davomida demak umumta'lim maktabida o'qituvchi sifatida ishladingiz. O'tgan yillar davomida sizni demak oyoq og'rig'i bezovda qildi. Shunday. Bir boshdan gapirib bersangiz, nima bo'ldi? Mana shu o'ng oyog'im artroz diagnozi bilan 19-yildan beri og'ridi. Tibbiyotlarda davolandim. Andijon diagnostika markazlarida tekshiruvlardan o'tdim. Suyuqligi kamaydi deganda suyuqlik quydirdim. Xo'p, tuzi bor deganda tuzlarga qarshi dori-darmonlar oldim. Shu 5-6 oydan keyin qaytarildi. Yana davolanishda bo'ldim, yana tibbiyot orqali tizzamni o'zigina bir necha bor ukollar oldim. 3-bor davolanishda gormon olib qo'yib, boshqa semirib ketdim. Shu bilan yana o'ng oyog'im oqsog'lanib, 1-daraja 19-yil, 20-yilda 2-daraja artroz. Vaholanki o'tgan yilda 3-darajali artroz bo'lib qoldi. Shu bilan YouTube'da shu Alijon G'aybullayevni ko'rib, u Alijon G'aybullayevga yetib ko'rib, undan oldin bir narsani so'ramoqchiman. Shunda oyoqqa ukol oldingiz, gormon oldingiz, suv quydirdingiz, suyuqlik quydirdingiz, tuzni yo'qotish uchun dori-darmon ichdingiz. Shuni birortasi foyda bo'lmasdan 1-chi, 2-chi, 3-chi darajagacha yetib keldingizmi? Vaqtincha bo'ldi. Foydasi bo'ldi. Vaqtincha bo'lib yana takrorlandi. Shifokorlar nima deyishdi? Siz yana davolanishda davom etasiz. Buni yil davomida 1-2 marotaba davolanishda bo'lasiz dedi. Shu davolanishda bo'ldim, lekin oqsog'ligim ko'payib, anchagina yurishga qiynalib, yakka hassa tayanishgacha majbur bo'lib qoldim. Shu davolanish davrida YouTube'da ko'rib qoldim Alijon G'aybullayevda nutvasini. Uzoq muddat tekshirdim. Qanaqa kasallar ichsa yaxshi bo'lyapti. Tekshirib, oylar davomida tekshirib, demak, meni kasalimga to'g'ri kelyapti deb ularga murojaat qildim. Mendan savollar berib, hammasiga javob berdim. Ichsangiz bo'laveradi dedi. Yanvar oyidan boshidan boshlab o'g'lim bir komplekt olib berdi. Shu kunga hozir ichib tugatdim. Bemalol xatti-harakatlarim 3 oy. Yanvar, fevral, mart oyida ichib tugatdim. Yanvarda boshidan ichgandim. Hozirgi kunda tugadi. 3 oy davomida men o'zim juda yaxshi his qildim, oyog'im yaxshi bo'ldi. Kecha Alijon zamzam diagnostikasida o'zi rentgen qildiruvdi. Xuddi o'zini kasali tuzalgandek suyunib ketdi. Oppa, 1-chi stepenga tushib qopti deb o'zi olib kelib ko'rsatib, juda ham suyunib ketdi, aytaman. Bizni dardimizga u bola shunchalik suyunib ketyapti. Men eshitib turibman rengaxonada o'tirib. Men ham suyundim. Mana shu barcha mana shu nutvani olib, qabul qilib, yaxshi bo'lganlar, bemorlar qatorida men bu bolani
har doim duo qilaman. Lekin ming suyanmasin, o'sha xursand bo'lmasin Alijon G'aybullayevga shifokorlarimiz ishonmaydi, uni nut va biologik faol qo'shimchasiga ham ishonishmaydi. Yo'q. Mana shu darajada yurib, men maktabimga 1 kilometrdan oshiq yurib boraman, yurib uyga qaytaman. Unaqa yurishlarim yo'q bo'lib qolgan, o'tirib qoldim. 21-yil aprelda bir yo'l yura olmay qolgan vaqtlarim bo'ldi. Lekin men nutvadan keyin to'liq yaxshi bo'ldim-da. Yana bu bilan balki hech o'ylab ko'rmaysizmi? Balki o'sha paytlar, demak, doktorlar tavsiya qilgan dori, gormonni foydasi bilan endi yaxshi bo'laman deb o'ylab ko'rmaysizmi? Yo'q, gormonlarni olganimga ham 1 yildan oshdi. Chunki tanangizdan chiqib ketguncha 3 oy kerak edi. Yo'q, 3 oyda chiqib ketmadi. 6 oy, 7 oydan o'z holatimga qaytdim. Hozirgidan ancha semirib ketgandim. Ko'pchilik buyragingiz og'riyaptimi, semirib ketibsiz, ishib ketibsiz degan savollarni eshitdim. Yo'q, buyuragim og'rimayapti, tizzamni og'riganiga tuz eritadi desa, olyapman, betaspan. Ya'ni bir narsa degan 2 ta ukoldan oldim. Shu holat bo'lib qoldi dedim. Uni tanamdan chiqarib, men o'z holatimga kelganimda, keyin nutvani ichdim men hisobda. Yangi yilga qadar ham yaxshi og'riyapti. Tunlari uyqu yo'q edi. Oyoqni yiqib qo'yasiz, bu yoqqa qo'yasiz, kunduz yurgandan keyin kechqurun azob beradi. Oqsoqlik anchagina. Hozir endi ko'chada kamroq yurib qolyaptirdim. Hozir opa yaxshi yuryapsiz, ko'chada oqsamayapsiz, tuzuk bo'lib qoldingiz. Endi bunaqa savollarga javob beryapman. Ancha yaxshi, men ko'pchilikka tavsiya qilyapman. Ichinglar, men bitta namunaman. Kimdir sizdan boshqa yana davolanganlar bormi? Albatta. Hozir kuni kecha ham yaqin bir qarindoshimiz oldi, u paliatr edi. Dastlab aytib qo'yay, og'riq bo'ladi. Kimdadir organizmga bog'liq ekan, bir haftada ta'sir qilar ekan, 10 kunda, menda bir 17 kunchada og'riq bildirdi. Yelkalarimdan boshlab yaxshilar qo'zg'atdilar. Demak, meni og'rig'im kuchli ekansam, 3-darajalisi yaxshilar kasal ekanda endi. Shundan keyin hisobda fevralga o'tdim, o'zim juda yengil his qildim. Endi yanvar oyichi men har doim bo'ladigan faringit o'qituvchimiz, laringit, mash kasallarimda yo'tal, tomoq qichish ko'p gapirganmiz. Shular ham bo'lmadi. Tushunarli. Sizga demak, nut va biologik faol qo'shimchasini o'sha operatorlari qo'ng'iroq qilib hol-ahvol ham so'rab turishadi? Albatta so'rab turishdi. Yaxshi bo'lyaptimi, og'riqlar qoldimi, natija bo'lyaptimi? Tez-tez so'rab turdi qizlarimiz. O'sha operatorlar bilan suhbatlashganimda ayrim fuqarolar men sizga o'xshagan, demak, fikr bildirganlar, mana bir haftada yaxshi bo'ldim, kimdir 15 kunda yaxshi bo'ldim, kimdir 1 oyda yaxshi bo'ldim. Ba'zilar telefon qilar ekanda operatorlarga. Mana 15 kun o'tdi, faqat og'rityapti, hech qanaqa foydasi bo'lmayapti deb shikoyat qilar ekan. Yo'q, men bunga o'zim ko'niktirdim, chunki juda ko'p kuzatdim. YouTube'da dedim-ku, kimdir 1 oy ham ichib turib keyin ta'sir qildi. U kasalligimiz darajasini yuqori yoki yengilroq darajasiga bog'liq deb tushundim. Qancha uzoqroq bo'lsa kasalligimiz yuqoriroq ekan. Demak, yaxshi ta'sir qilyapti ekan deb sabr qildim. Demak, 1 oy davomida sabr qildim. Hech kimga og'riyotgan, kuchli og'riyotgan deb aytmadim uydagilarga. Endi buni men hammasini ichishim kerak, tuzalishim kerak degan maqsadni qo'ydim. Bir kurs ichdingiz? Bir kurs ichib tugatdim. Hozir ahvolingiz yaxshi? Ahvolim juda yaxshi. Hop, endi yana ichasizmi? Ha, kecha Alijon ukam. Nima ichasiz? Yaxshilandingiz-ku. Hozirmi? Endi men mana bu 14 yoshimda chap oyog'im osteomilit bo'yicha suyak yiringlashi bo'lgan. Shunda operatsiya bo'lgan. Yaqindan beri bu ham og'riyapti. Demak, bu ham davolanishda shekilli og'riyapti-yu, bu ham davolanishda shekilli chegaralanib qolgandi chap oyog'im ham. 14 yoshimdan beri shuni ham azobi bo'lar edi. Endi shuning uchun davomli ichmoqchiman. Bu oyog'im ham bunisi ham ikkovsi bir xil bo'lishi uchun. Umr bo'yi ichasizmi? Yo'q. Nutvani? 9 oy mumkin dedi. Kecha Alijon mana ro'za Ramazon kunida bizga bittadan sovg'a sifatida deylikmi, ehson sifatidami berdi. Alloh rozi bo'lsin. Nima haqida gaplashdingiz o'zi Alijon bilan? Tekshirdi. Zamzam gap kirdi. Oyoqlarimizni tekshirdi. Endi ko'zi bilan ko'rgisi keldi. Shunday rentgendan olib chiqib, eski rentgenimdan olib keldim. 2 ta 3 ta tushgan xolis. Rentgenologlar nima deyishdi? Rentgenologlar, O, deyishdi. Voy, zo'ru dedi. Xolis xolis klinikasida o'zim ham qildirgandim, uni ham olib keldim. Hammasini ko'rib, o'sha yerda ham tushirib turib, endi opa
mana mendan sovg'a, bu oy uchun keyin yana davom ettirib ichib turing dedi. Siz birato'la yaxshi bo'lasiz, sizga ta'siri yaxshi bo'pti dedi. O'zim sezdim. Bizda hozir mana suhbatimiz ijtimoiy tarmoqlarga joylanadi. Bundan oldin ham men demak mana shu nutva biologik faol qo'shimchasini iste'mol qilib davolangan hamyurtlarimiz bilan suhbatlashdim. To'g'ri. Va suhbatning ostida izoh qoldiruvchilar bor. Bir tiyinga qimmat. Yo'q. Umuman foydasi yo'q nutvani. Yo'q. Bular aldayapti. Shunchaki bu biznes deb fikr bildiradiganlarni ham o'qiyapman. To'g'ri. O'zimdan ham aytadi. Ko'p narsani ichdik, ma'lum muddat bo'lib turib yana og'ridi deydi. Meni bilishimcha kasalga qarab turib ichish kerakmikan? Men bo'g'im kasali bo'lganligi uchun bo'g'im kasaliniga shifo topish uchun ichdim. Nutvada ham 4 ta ma'lumot aytishadi. Bu ko'ksa artroz, son chanoq yemirilishi, gonartroz, tizza yemirilishi, poliartrit, bo'g'im yallig'lanishi, osteoporoz, suyak mo'rtlashishiga deyishadi. Va 18 yoshdan yuqorida bo'lganlar iste'mol qilish kerak degan talablarni qo'yishadi. Demak, sizda bugun yaxshi bo'ldi. Juda ham yaxshi bo'ldi. Men xalqimizga aytardim, agar haqiqatdan hozir siz aytib o'tgan diagnoz bo'yicha og'riyotgan bemorlar bo'lsa, to'liq ichsin. Bu yolg'on gap emas. Men shifo topdim. Kim olmoqchi, kasal bo'lsa-ki, u eshitgisi keladi deb kasal odamga aytaman. O'tdi mana kasali bor odamga ichsin. Agar tuzalmasa men kafil deb qo'yaman. Chunki men yurayotganim hamma ko'ryapti. Ikkinchi etajda dars beraman, bemalol chiqib tushyapman. Chunki foydali, mana nutva foydali deyapsiz. Umuman foydasi yo'q. Nimalar bor? Ko'p xarajat qildingiz mana bu narsaga, lekin umuman foydasi bo'lgani yo'q. Ayta olasizmi? Shu diagnostika markazidan tizzaga ukol qildirmang deb ko'pchilik maslahat berdi. Og'riqqa chidamadim, qildirdim. Suyuqlik yetishmayapti degan fikrga qildirdim. Lekin bir 5 oyga yetmadi-da. Yana qanaqadir ukollar qilishdi tizzadan. Ularda ham yaxshi bo'lsam bo'ldi, yursam bo'ldi deb oldim. Ular ham 5-6 oyga yetmadi. Yana og'ridi, qaytalandi. Bu kasallik shunaqa takrorlanaveradi. Yil davomida sovuq tushsa degan fikrlar bo'ldi. Endi nutvani eshitib, ko'p xalq-ku bu yolg'on gapirmaydi-ku deb turib, xalqqa ishongan holatda olib ichuvdim. Haqiqatda yaxshi ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Asosiysi har doim shunaqa bardam, baquvvat, kuch-g'ayratga to'la bo'lishingizni tilab qolaman. Hozir maktabga borib turibsizmi? Albatta borib turibman. Dars berib turibsiz. Agar siz tizingizda tuz bor, yursangiz yaxshi bo'lasiz dedi. 1 yil uyda dam olib turib, yana ishga chiqdim. Mana sentyabrda shu kunga qadar ishladim. Gap bo'lishi mumkin emas. Menimcha o'quvchilaringiz ham xursand bo'lsa kerak maktabga qaytganingizdan. Eng asosiysi sizga sihat salomatlik tilaymiz. Nasib qilsa, yana xuddi shunaqa bir yaxshi kayfiyatda, sog'lom ko'rinishda ko'rish nasib qilsin. Rahmat, Amirxon, sog' bo'ling. Rahmat katta sizga. Rahmat. Aytgancha, biz sizni bugun suhbatga, bekorga, demak, tennis maydonchasiga taklif qilganimiz yo'q. Haqiqatdan ham salomatligingiz joyidami? Harakatlanishga qiynalmayapsizmi? Bemalol yugura olasizmi, yo'qmi degan savolga javob olish uchun demak tennis maydonchasiga taklif qildim. Bitta tennis o'ynab ko'ramiz. Mayli. Rostdan ham sog'aydingizmi, yo'qmi, shuni bilamiz hozir. Xo'p, mayli. Amalda qilamiz ekan. Gap bo'lishi mumkin. Xo'p, mayli. Kelinglar.